Avtomobil kashf etilishini ko'pchilik janob Daimler va Benz nomi bilan bog'lasa-da, aslida to'liqonli transport vositasi harakatga keltirilguncha bo'lgan jarayonda 400 nafarga yaqin ixtirochi ishtirok etgan. Sal bo'lsa ham avtomobilga o'xshadi. Hammayla. Assalomu alaykum. Gapni uzoqdan boshlayotganimizga hayron bo'lmang. 1885-yildan buyon insoniyatga beminnat xizmat ko'rsatib kelayotgan transport vositasi bilan bog'liq neki bor daraklar avtopatrulda mujassam. Uning har haftadagi chiqishini intizorlik bilan kutuvchi muxlislarga ijodiy guruh bugun ham tesha tegmagan ma'lumotlarni tayyorlab qo'ygan. COVID-19 atamasi ko'p narsalarni o'zgartirib yubordi. Hayotga nisbatan qarashlarni, insonlar aro o'zaro mehr-muhabbatni, iqtisodiy ahvolni, ijtimoiy aloqalarni, tibbiy imkoniyatlarni, xullas, sanasak, anchagina sohalarni izmiga solib qo'ydi bu pandemiya. O'tgan 5 oy ichida yo'l harakati xavfsizligi yo'nalishida ro'y bergan hodisalar avvalgi yillardagi voqeliklarga o'xshamasligi bilan ajralib turibdi. Avtobus va metro harakati to'xtatilib, yo'nalishsiz taksilarga ko'chada yurish vakolati berilgach, ayrim haydovchilarning yo'l kirani sun'iy ravishda oshirib yuborayotganlari haqida bizga ketma-ket e'tirozlar bildirila boshladi. Bu ayniqsa shaharlar aro qatnaydigan taksi haydovchilari orasida jiddiy tus olib, yo'lovchilarni poytaxtimizdan viloyatlarga yetkazish yoki aksincha, viloyatlardan Toshkent shahriga qatnash uchun bir necha barobar qimmat narx-navo belgilash holatlari kuzatildi. Ijtimoiy tarmoqlarda obdon muhokama qilingan ushbu muammo urchib borib, ish oxiri shahar g'aisi rahbarigacha yetib bordi. Natijada Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi boshlig'ining o'zi taksichilar bilan uchrashib, yo'l kira haqini maromiga solish bo'yicha dildan suhbatlashdi. Men o'zim Toshkent shahar yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi boshlig'iman. Familiyam Jalilov, Rafiq Qo'ldashevichman. Men nimaga keldim bu yerga? Mana shu yerda ketolmayotgan odamlarni shu haydovchilarimiz, shoferlarimiz insof bilan olib ketsin. Og'ir kunda turibmiz hozir. Tushunyapsizmi? Hammaga insof kerak. Hammaga hozirgi kunda duo kerak. Baraka topkurlar. Hamma narsani pul bilan o'chadigan vaqt o'tdi. Zamon boshqa hozir. Tushunyapsizmi? Nech pul olib ketgansiz oldin mashinadan? 50 mingdan. Oldin 40 ming, 30 mingdan olib ketilgan. Hop. Nimaga endi olib ketmayapsizlar hozir 40 ming, 30 mingdan? Hozir og'ir sharoitda. Gap eshiting. Xo'p, insof bilan hamma narsa baraka topgan. Hamma narsaning insofi bor. Chegaradan chiqish kerak emas-da. To'g'ri. To'g'rimi? Agar hozir xalqimizni boshiga og'ir kunda, agar 2 barobardan, 3 barobardan otangizning narxini qo'yib oladigan bo'lsangiz, bu nima degan gap bu? To'g'ri. Aptekalarda dorini palon puldan sotyapti, hozir o'shaga qarshi hozir kurashyapti. Hozir siz aptekaga bordingiz. Dorining narxini sal oshirib olgan bo'lsa, nima deb ketasiz? Norozi bo'lasiz, to'g'rimi? To'g'ri. To'g'ri. Hamma narsa insof bilan. Mayli, va tushunaman. Hozir ikkita odamingizni olib ketyapsiz karantin qoidasiga rioya qilgan holatda ikkita odam olib ketyapsiz. Mayli, hozir bu aytayotgan qoplamaydi deyapti. Shuni 10 ming so'm qo'shing, baraka topgin. Bo'ladimi olib ketsa? Bo'ladi. Olib ketam. U Farg'onaga ketadigan klient yo'q. Sam hozir 100 ga ham unashmay. Olib ketaman. Faqat 50 mingga ketdi. Xo'p, Farg'onaga ketadigan kim bor? 50 mingga olib ketaman men ketasizmi 50 mingga ey opa 50 mingga olib ketaman deyapti. Ha, bittan oldida ketamiz. Hozir bu yerdan chiqamanda hozir boshqa pitakka boraman. Hammangizni insofga chaqiraman. Hurmat haydovchilar. Mana shu 5 ta qo'lni og'iz etmasdan insof bilan shu sharoitga to'g'ri kelgan narxni qo'ying. Buni o'shani bola chaqangizga rozi bo'lib olib borib yetining. Antiseptikni hammasini olinglar. Mana hozir antiseptik bizda nimalarimiz bor qani? Tarqating ham haydovchilarga. Haydovchilarga bering. Sizmisiz ekan starshilar? Ya, ber. Tarqating. Menga bitta maska bering. Ya, tarqating. Koronavirus sinovidan muvaffaqiyatli o'tish bu faqat kasal yuqtirmay sog'lom yurish degani emas. Yoki bemorlikdan eson-omon tuzalib, hayotga qaytdi degani ham emas. Xalqning boshiga kelgan bu baloni yengishda o'zgalarga qo'ldan kelgan yordamni ayamaslik aslida muvaffaqiyat. Yurtdoshining dardini artish ayni muvaffaqiyat. Muhtojlarga ko'maklashish asl muvaffaqiyat. Musofirning og'irini yengil, uzog'ini yaqin qilish shudir muvaffaqiyat. Taksistlarimiz narxlarini 2 barobar, 3 barobar narx oshirib, o'zlari narx qo'yib olyapti degan narsalarni biz eshityapmiz, quloqimizga chalinyapti. Shularni oldini olish maqsadida kelib, haydovchilarni o'zlari bilan suhbat o'tkazib, mana guvoh bo'ldilaringiz.
maqsad mana shu og'ir kunda insof bilan xalqimizdan o'sha manziliga arzonroqlarni olib borishlaring uchun biz kelib shundaqangi uchrashuv qilyapmiz. Fuqaromiz qiynalib qolmasin. Hozir biroq haydovchilar narxini 3 barobar, 4 barobar oshiryapti. Mana hozir biz vodiy kitaga borib kelyapmiz. Bu yerda hozir haydovchilar bilan fuqarolar uchrashdik. Narx baland. Endi 4 barobar, 3 barobar ko'tarib olishning nima keragi bor? Odamlar qiynalyapti hozir. Odam bir-biriga oqibatli bo'ladigan payt hozir. Bir-biriga qo'ldan kelsa yordam beradigan payt keldi. Bu ham hozir bitta sinov bo'lyapti hozir. Agar bundan keyin agar bilmadim, agar shu gaplardan keyin agar narxlarni agar 2 barobar, 3 barobar oshiradigan bo'lsa, unda qonunda belgilangan tartibda reydlar o'tkazamiz. Chora belgilangan tartibda chora ko'ramiz. Biz barchamiz savob talab bandamiz. Hech bir inson yo'qki, orttirgan solih amallarga xotirjam yurgan bo'lsa. Zero kun sayin yaxshilik qilib qolish hissi obudu olimni birday o'ylantirishi tabiiy. Butun dunyo pandemiya sharoitida hozir. Ko'pga kelgan to'y bu. O'tadi, ketadi. Oxir bo'lish kerak-ku axir. Tarixda bundan battarlari ham o'z nihoyasiga yetgan. Muhimi shu sharoitda ham muvaffaqiyat qozonib qolish. Muvaffaqiyatga erishganlardan biri bo'lish. Parvardigor bizni ilohim muvaffaqiyatga erishguvchi bandalaridan qilsin. ...797 davlat raqamiga ega patrul mashinasi ko'cha kezayotganda mana bu Spark haydovchisining xatti-harakatlari diqqatimizni o'ziga jalb etdi. Gap shundaki, kulrang avtomobil juda tez harakatlanar, chorrahalarda ham stop chizig'idan o'tib to'xtardi. Yo'l-yo'lakay buning sababi haydovchidan so'ralganda, u shunday javob berdi. Ayrim tanqidchilarga eslatib o'tamiz, avtopatrulda holatlar sahnalashtirilmaydi. Lavhamiz qahramonlari voqea ishtirokchilarining o'zlari. Bu kishining o'g'liga rostdan ham yo'l patrul xizmat xodimlari ko'maklashishdi. Vaqt hamma chora hammasiga o'tib qoldi. 66 tonli 400 66. Bemor og'ir, farsigi bemor og'ir, yashil kort beramiz. Zudlik bilan bolaga tibbiy yordam ko'rsatish uchun yashil yo'lak hosil qilib berdilar. Sanoqli daqiqalarda shifoxonaga yetkazilgan bolakayning hozir ahvoli ancha yaxshi. Ta'riflar. Madad 45 da Mirzo Ulug'bek tumaniga bolalar 2-sonli shifoxonasiga og'ir ahvoldagi bola bemorni kuzatuv ostida olib keldik. Выражаю большую благодарность сотрудникам ДПС. На ребёнок получил травму. Мы сели в машину, поехали на метро Дружбы народов. Нам представили сопровождение, без светофоров очень быстро доехали до второй детской больницы. Ребенку сейчас оказывают помощь. Выражаю большую благодарность, спасибо большое за содействие. Ko'zlangan natijaga erishildi. Vazifa bajarildi. Bola davolanishdi. Qalb taskin topdi. Bu sa'y-harakatlar ham muvaffaqiyat sari tashlangan muhim qadamlar. Agar bilsangiz. Radio aloqa vositasi orqali avtopatrul Turbanov yo'l patrul xizmati maskaniga yetib borishi kerakligi haqida ma'lumot oldik. Postda biror nima topilgan bo'lsa kerak degan taxminda xizmat uloviga o'tirdik. Farazimiz o'zini oqladi. Toshkent viloyatidan Toshkent shahriga kirib kelayotgan fuqarolarni guvohlar asosida tekshirilganda yo'llarda o'tkir hidli moddalar borligi aniqlandi. Sergeli tumani ichki ishlar bo'limi muvofiqlashtirish boshqarmasi xodimlariga topshirildi. Narkotikni bilardingiz? Bilardim. Nima uchun o'tdingiz? Buni o'zim istiqbol qilib olib keldim. O'zim istiqbol qilib olib Toshkentni ichib, aylanib yurmoqchi edim. Toshkentni ichib, qayerga bormoqchi edim? Do'stlaringiz oldiga? Yo'q, o'rtoqlarim oldiga emas, prosto o'zim aylanib yurganim Oxirgi paytlarda narkotik moddalarning asosan yoshlar orasida aniqlanayotgani masalaga jiddiy tus beradi. Biz kattalarni mulohaza yuritishga undaydi. Bu kabi yoshlar hali turmush qurishmagan. Oila ostonasiga qadam qo'yishmagan. Ertaga shu yigit bir nufuzli oilaning sevimli qizalog'ini nikohiga olib, turmush kechirishini,
afyun ta'siridan voz kecholmay, xonumonidan voz kechishini tasavvur qilyapsizmi? Juda oshirib yuboryapti demanglaru, lekin ayni holat hayotda ko'p bor o'z isbotini topmoqda. Ana shunisi achinarli. Yo'l transport hodisasining katta kichigi bo'lmaydi deb ko'p bora ta'kidlaymiz. E'tiborimizdan chetda qolmagan voqelik kuni kecha Nurafshon ko'chasida ro'yxatga olindi. Trekker rusumidagi transport vositasi Matizning ortidan yetib olibdi. Orqadagi mashinaning o'ng old qanoti Bestning chap orqa bamperini ezib qo'ygan. Bir yo'nalish bo'ylab borayotgan avtomashinalarning avariya sodir etishi asosan oraliq masofa saqlab yurmaslikdan kelib chiqishi mumkinligini avtomaktablarda bo'lg'usi haydovchilarga o'rgatiladi. Namgarchilik sharoitida biri ikkinchisining ortidan yetib oladigan ulovlarning shina protektor tishlari yedirilgani ham sabab sifatida ko'rsatiladigan faktorlardan biridir. Undan tashqari, orqadagi mashina egasining biron nimaga chalg'ishi, ayniqsa uyali aloqa vositasidan foydalanishi oldindagi avtomobilga zarb berish bilan tugashi mumkin. Guvohi bo'layotganingizdek, to'qnashuvga olib keluvchi jihatlar talaygina. Har turli ko'ngilsizliklardan omon yurish uchun esa yo'l harakat qoidalariga rioya qilish kifoya. Nurafshon ko'chasidan uzoqlashmaymiz. Shu yo'lning Qorasaroy ko'chasi bilan 1-2 nuqtasida mudhish holat kuzatildi. Lacetti rusumidagi transport vositasi Damasni urib yuborishi oqibatida mashina ag'darilib ketadi. Damas shaxsiy emas, tez yordam mashinasi ekanini tasvirlardan anglagan tomoshabinlarimizga salondagi 2 shifokor va bemor jabrlanganini ma'lum qilmoqchimiz. O'zi shu ko'chada karantin boshlangan ilk kunlarning birida Malibu tez yordam avtomashinasini ag'darib yuborgan edi. Mana oradan 5 oy o'tib, navbatdagi tibbiyot ulovi zarar ko'rib turibdi. Holat hozir gapiriladigan mavzuga mos bo'lgani uchun haydovchilarga eslatib qo'ymoqchimiz. Bordiyu tez tibbiy yordam avtomashinasi ortingizdan signal chalib, kechiktirib bo'lmas xizmat vazifasini bajarish uchun shifokorlar yo'lni bo'shatishingizni talab qilayotgan bo'lsa, garchi bu ishingiz qoidani buzish evaziga bo'lsa-da, maxsus mashinaga yo'l bermog'ingiz shart. Buning uchun siz iqobga olinmaysiz. Qaytanga bir insonga o'z vaqtida tibbiy ko'mak yetkazishdagi amaliy yordam sifatida baholanadi bu xatti-harakatingiz. Ayniqsa, tibbiy yordamga talab kuchaygan ayni kunlarda kichik bir xayrixohlik ham ruhga ajib bir ko'tarinkilik baxsh etishi bor gap. Axir, haq degan tuyaga madad deydilar-ku. Bundan ko'rinadiki, hayotda muvaffaqiyat qozonib turish u qadar katta kuch talab qilmaydi kishidan. Muhimi astoydil ixlos. Qora Lacetti ishtirokidagi yo'l transport hodisalari sharhini endi Yunusobod tumanida davom ettiramiz. Avtopatrul tasvirga olayotgan holatlar bejiz tasmaga muhrlanmaydi. Bir qarashda xuddi e'tiborsizday tuyulajak voqeliklar ortida ibrat bo'lgulik jihatlar pinhon turganini lavha sharhidan anglab olasiz. Ikki nomutanosib transport vositalari qatnashgan to'qnashuv xuddi haligi Matiz bilan Trekkerning avariyasiga o'xshaydi. Ozgina farqi bor. Yuk mashinasi Lacetti'ning yon qismini sidirib o'tgan. Ikki eshigi pachoqlangan Lacetti manning o'ng old qanotiga tekkan. Boyagi avariyada old va orqa tomondagi mashinalarning oraliq masofa saqlab yurishi kerakligi haqida ma'lumot bergan bo'lsak, endi yonlama oraliq masofa saqlanishi shartligi borasida ham qisqacha to'xtalib o'tamiz. Rul chambaragini hali o'ng, hali chap tarafga burib, bir yo'nalishdan ikkinchi yo'nalishga sakraydigan ba'zi uchar haydovchilar tartib intizomli, tajribali va keksa yoshdagi kishilarning asabiga o'ynashlari haqiqat. Ko'pincha taksi haydovchilari bu xatoni takrorlashadi. Mijoz olish ilinjida burilish chiroqchalarini yoqmasdan ikkinchi qatordan shartta o'ngga mashinasini olib o'tuvchi shumaxirlarning dastidan qanchadan qancha odamlar aziyat chekkanini bilmaysiz-da. Bizga baraka topkurlar, ha bundoq uyoq-buyoqqa qarab, boshqalarni ham hisobga olib yuringlar deb tanbeh berib qo'yinglar dasturingizda deguvchilar yetarlicha. Biz esa yaxshi otga bir qamchi, yomon otga ming qamchi deymiz. Ekraningizdagi avariya misolida muxlislarimizning ayrim mulohazalarga to'xtalib o'tdik. Keragini olarsiz. Tungi xizmat faoliyatini olib borayotgan yo'l patrul xizmat xodimi Trekker rusumidagi transport vositasini Chorsudagi jarima maydoniga olib bordi. Siz ko'rayotgan odam haydovchi emas, balki
trekkerning yo'lovchisi bo'ladi. Sharof Rashidov ko'chasida 41 madadda 2-chi navbatda xizmat olib borayotgan vaqtimda trekker rusumli avtomobili davlat raqami 01919 AX rusumli avtomobili hujjatlar tekshirish vaqtida haydovchining hujjatlari yo'qligi aniqlandi va avtomobil vaqtincha jarima maydoniga qo'yildi. Chaqirim bor. Majburlar? Yo'q. Lekin Ba'zida shunday ham bo'ladi. Haydovchi u yoqda qolib, yo'lovchi o'zini ko'rsatishga urinadi. Balki inspektorlar erkaligimni ko'tarishar deb o'ylasalar kerakda. Tag'in kim biladi deysiz? Yaqin kunlarda avtopatrul, postpatrul xizmati vakillarini ham reydga jalb etib, qo'shni xizmat xodimlari bilan o'zaro hamkorlik o'rnatgani dasturlarimizda o'z aksini topayotganini zirak muxlislarimiz alohida e'tirof etishmoqda. Toshkent shahri ko'chalarida nafaqat kunduzi, balki tungi vaqtlarda ham yo'l patrul, post patrul hamda Milliy gvardiya uchligi tomonidan o'rnatilgan tartib karantin davrida ijobiy samara bermoqda. Navbatchilik qismiga tushgan xabarga ko'ra, Chilonzor tumani Islom Karim ko'chasida joylashgan 45 madadda qo'shimcha kuch so'raldi. Bu yerda 3 nafar fuqaro bemaqsad yurishgani aniqlandi. Tungi vaqti mana 10dan keyin ahvol tekshirish bo'lishga haqqi yo'q. Bundan tashqari mana jamoat joyida sigaret chekasiz. Niqob yaxshi taqmagansiz. Pasportim, rasm bor. Hozir ularning hujjatlari yo'q bo'lsa nima qilamiz? Ularning hujjatlari yo'q bo'lsa nima qilamiz? Postpatrul xizmat xodimlari chaqiring, naryadlarni chaqiramiz, tegishli tuman xuddi ichkida bo'lmoqlar, to'g'rimi? Bular jamoat joyida shovqin solib, odamlar tinchini buzib turadi. Uzoqga to'sh to'sh post qilingan. Vatkaysizda uyalsin, bo'yi ne bo'yish yurishi o'ziga ravo ko'rdi. Faqat chaqir qilib odamlar tinchligini buzib, nima qildingiz? Bekordan-bekor ishni olsiz kelamiz. Kelsin, nambarni kimga qochotgan bu? Nambar bilan karantin qoidalari buzilib Bemaqsad ko'chada yurish. Ularga nisbatan qonuniy chora ko'rish uchun Chilonzor tumani 3-chi ichki ishlar boshqarmasiga olib kelindi. Madad 45-ga vaziyatlar joydami? Bordinglarmi? Odamni olib keldim. Ha, siz ikki xatda hurmatli fuqaro. Aka rahmat bo'ldi. Hozircha bo'ldi. Xalqlar do'stligi san'at saroyi qarshisida tunda baqirib, shoqqin solib yurgan 3 nafar yigitning shaxsini aniqlash maqsadida ichki ishlar bo'limiga olib borildi. Karantin qoidalarini buzganlik tufayli nafaqat haydovchilar, balki piyodalar ham jarimaga solinishlari mumkinligini yoddan chiqarmaslik kerak. Yaxshi. Telefon qiling. Buni kim qilyapti? Ko'rishgizmi bizni? Onlar kelmasa, suhbatlashamiz biz hali.
Ulayın fakat bırak bırak bana bir yalnız başka yalnız yok. Elin ne diye sağ bir keyif var. Telefon olarak hani bana oturup da spokoyu oturup da oğlum o hani zaman. Çok siz var mı oturup da mı? Hem de bir şey. Baş öttü. Karak duruş yeriydi. Yola bağlandı. Kelip sonra baksınız. Ne bak ya yine halat. Maksat o bürüye bürüne bürüne konu açamaz. Tarkı bak çün türüş. Karantin mi oraya taşı gereği? Sizden benim bileyim. Bize maksus tadbirdemizi. Şu için bileyim çıkan. Ama yakaladıkları. Uzdan uz turup kaç gitti. Yürüp gitti ya tamam ya. Ama o kendimi yok açıp gitti ya. Siz bilen bir götürüyor, doğru mu? Siz bilen oturdu doğru. Hadi toplanmasın değil oldu. Mahsus kendisinden karar beğenmemesin bu. Cama ağacı yolları böyle şöyle. Kupçiliği yürümesine getir oldu, doğru mu? Doğru. Kaç köpten bari? Selam. Selam. Kim bari? Selam. Selam. Kim siz özü tanıştırın? Hazır İbala. Hazır İbala mı? Gitip bari. İşte, yok abi, çünkü ya balasınız. Köşk etti. Ağabeyim, spakloya tuttu, bu tuttu. Bize etti, çıralı uçurup koyuldu, uçurup koyuştu. Hemen çay işini yap koyuştu, barbara kullandı. Burası sizce yomallık mıydı? Furmadık, iç kişiler kaldılar, bir hakikaten yaptı. Köşk etti. Manatı bitti adam yatıp çözülür. Buraya yardım için bize kıyamaz, bu gol gülken de çoğunmaz mı? Benim sokak milleri 2.30 sonra ben koyayım. Netçe. 2.30 sonra. Şu vaktasız katta bir çizgi lazım. Uydu. Uydu. Az üdülüyor kongrak size bilsen mi siz çok tuşuzdu? Karantin payıda küçük bir işte çağrı koruşan haberiz var mı işte kamsız? Maksat siz sana siz toplan görüş. Az kan bize ki talablar bu işin mesela siz o çok başka bir sorun. Küçük bir. Kaçta masal bu yüksek kes? Ne var? Tutunan. Tutunan. Ki kaç kez sorun? Mana siz bu işin koştuz. Küçük bir. Ya bu işi kolasız çıkarmaz. Şimdi ne çocuğum yani? Şimdi bu tuz gibi yaman içmeli korkanıyor. Siz sarsoy hücretlerini tadım kılayım. Yaşınız neyse de? 15'te. 15'te? Boy gitmeyen sorum. Adresi telefon kılayım. Kimim var? Dur, başka bir tane. Adresi telefon kılayım. Bilmem. Yaşınız neyse de? 18. Sarsoy hücret alın bizden. Bitti. Bazı hemen ben okula attık orası. Boy taktığınızda hemen yatıyız. Boy gitmeyenler otonası çakırladı. Hı hı. Otonası kursatın. Otonası az kemesine kan değiştirsin. Kelaz otanız. Bolas kereği bugün engin kelaz. Otanız nasıl köpün o boya getkimse. Sizi üydüyle bilmedi mi? Koçaya çıkıp yürüşünüzü maksatsız, sabahsız bana koçaya yürüp siz. Ya okey, zor miyim var mısın? Yangi Toşken alakalı. Böyle getirin. Yangi Toşken 396. mektep oldu ikeni. Getireyim öyle, adam kelaz. Tınıp tınçmaz inspektörlerinin Qoraqamish mavzesindeki anhor bo'yida qop qorong'ida o'tirgan yigit va qizni bezovta qilishlarga to'g'ri keldi. Qo'rqib turgan qarashim. Yo'q, bu podkastda nimasi? Yana pit pivo. Shakar, nima qilasiz? Yo'q. Здесь неподалёку. А? Рекомез 2-1. Мен алтын жаман. Спасибо. Хорошо. Sizga nima? Siz uxlang, hech ishingiz bo'lmasin. Kimda kimning ko'ngli bor? Qo'yavering, o'ynasin deyishning mavridimasa hozir. Olmazor tuman navbatchilik qismiga tushgan xabarga ko'ra 03:00 larda Qishqiriq mahallasi evs ovqatlan shoxobchasining oldida 2 nafar fuqaro. Ulardan biri spirtli ichimlik iste'mol qilib, ikkinchisi tibbiyot maskasini taqmaganligi uchun 5-sonli ichki ishlar bo'limiga olib kelindi va profilaktik inspektorlarga topshirildi. Katta yo'l yoqasida ichimlik ichib o'tirgan ikki ayol o'z xatti-harakatini o'ziga xos tarzda izohladi. Ha, xo'p. Ha, xo'p, nima? Nima xolos? Nima xolosin? Baqa chaqirdim. Men jamoa joyida. Men mahallamda o'tiribman. Sekurada, nima qilasan? Yo'q, tutdim bu machumani. Masala tirpiyg'amisanlar? Baqirmang, baqir. Yo, tirpiyg'amisanlar? Qatta bo'lsam shu yerda yugurib kelasanlar. Xo'p, nima xolos? Baqirmasan gapiring, muomalangiz to'g'ri o'yinda undan. Ey, olma. Olma, nima yo'qsan? Mani. Shoy. Ma. Bila. Qatta idoraga soldim. Çıkardı, uyumuyor mene c***** Sinem kattırız mı? Bizi yok, yürü maşinine bizi c***** Ben uyumuyor, bilas ki doğru mu? Uyumuyor. Mahalla da uyumuyor mene, yakara zor tırı geçikarıyor, uyumuyor. O c***** Mahalla da uyumuyor. Kelas mi yok? Ben mahallamda oturum ben. Kaçını kelas c***** video gavattı mı? Benim ne sokun mesekem mi? Ben uyumuyor, karim. Kimsen sen kelasen video gavattı mı?
Benzin az yoqoring oyoq qalab tuzalmadi. Nima? Hurmatingiz bilan. Bo'lmasam nima bo'ladi? Ovoz demabdi. Keskin mast qilib ichib o'tirma. Bo'lmasam nima bo'ladi? Mani uyim yo'q. Kecha-kecha yuraman, hokimiyatda yotaveraman. O'shani aytmaydimi? Mana qoidani bizga karantinga soldi. Uyim yo'q, qayerga borishim kerak? Ha? Portalga telefon qildim. Kattasiga qildim. Portalga qildim, kattasiga qildim. Nima xolossa? Uyim yo'q, 3 ta bolam bor, erib qamoqda. Boquvchim yo'q. O'shat polni olgan. Shunaqa deb chiqarga televizorga chiqasan ham. Uyim yo'q. Yo, ochayman. Qani butilka o'zingizman. O'sha abtirman. O'zim ochaman. Sha! O'zim ochaman. Uyim yo'q. Uyim yo'q meni. 3 ta bolam bor, tushundingmi? Sahrim bor. Yaqinda bor-ku mana, 1 oy bo'ldi. O'zim osdim, tushundingizmi? O'lmay qoldim. Tez tibbiy yordam xodimlari mana bu. Men chaqirganim yo'q. Sen chaqirdingmi? Yo'q, o'tib ketadi deganlar. Kel. Mazam bo'lmayapti. Kim chaqirdi sizni? Chaqirdim. Mazam bo'lmayaptimi sizni? Sigaretcha ko'z, spirtlishib ichgansiz. Maqtaysan. Ko'chada o'tirsa, videoga oladi. Buni uyi yo'q. Uy qilib berlar. Assalomu alaykum. Kim janza bo'ldi? Sizga gaplashish shaxsini aniqlab bo'lmoq. Mani yuragim siqilgan. Nima qiling? Tomga keldik. Hozir biz Olmazor tuman besh ishlar bo'limiga yetib olib keldik ularni. Nimaga? Sabah karantin vaqtida ko'chada ichib o'tiribsiz. Men mahallamda o'tiruvdim. Bu birinchi foyda bizga. Men mahallamda o'tirib yuragim siqilgan mani. Men o'zim o'tiruvdim. Nima qilib o'tiruvdingiz? Bu kofe olib kelyotdi. Pivo ichib o'tiruvdingiz, to'g'rimi? Maqtib pivitsam, aytma. Ko'chada bo'lmasin, mumkin emas. Yo'q, nima tashlamadim. Karantin vaqtida. Kirmo, nima u pivo? Pivo nima bo'ldi, nima tushunmadim. Bu. Xona muzdaligisi, pivo qo'yib beraman. Maqomimiz yanib yo'q. Eshitiring gapni. Men xonadan ichaman, xonadan ichmay hech kim xo'ja emas. Yaxshi, men hech kim xo'ja emas. Hozir Endi ushbu fuqarolarga tegishli chora ko'rildi. Kimlar uchundir post patrul xizmati vakillari kayf qilib o'tirgan ayollarning oromini buzishdi hozir. Lekin ularning baqir-chaqiri ko'p qavatli binolardagi aholining tinchini buzgani, uyqu bermagani, qolaversa karantin talablariga mutlaqo rioya qilinmagani bilan formadagi xodimlar qiziqishmasa ahvol qanaqa tus olishini tasavvur qilyapsizmi? Olmazor tuman navbatchilik qismidan tushgan xabarga ko'ra, Zaqaynar 2-chi tupik, shu yerga kirib kelganimizda haqiqatan ham 4 nafar fuqaro karta o'ynab o'tirganligi ma'lum bo'ldi. Ko'cha ish ko'chada ketdi. Ol, qizga bu qo'yib ketdi. Nima qilsin? Qo'shqirib qolmiz. Qo'shqirib qolganlar. Olishi. Maqsad ham birdaniga. Qarta qotdi masalan. Mana mana shu to'ymoqmiz. Yaxshimiz ko'chada. Hey, uni o'tirmiz edi zerib qoldi. Yo, necha yoshsiz? 29 yoshda karantin deyilayotgan. Mahallada o'tirmiz endi. Qattiras. Mana mana shu yerda o'tiraman. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Charchamas, tuzonsiz. Kech bugun nima qilib o'tiribsiz? Karta o'ynab o'tiribmiz, aka. Qani tibbiyot maskasi? Mana qo'lingizda. Qo'lda nima qiladi maska? Turish kerak. Operatsiyani olib kelsin. Bizning maxsus tadbirimiz rahbariyat tomonidan. Tibbiyot maskasi taqib oling, aka. Ikkinchi shaxs sizdan suv ko'chadan taqdim qiling. Bo'lmadi, tushxonada bor, bo'ladimi? Bo'ldi. Maxsus tadbirimiz bor, aka. Boshqarmadan ma'lumot beriladi. Assalomu alaykum. Qo'shimcha qo'yib turmoq bo'lsa. Qani yosh qotdi, ha? Sovg'a mana 1.5 bor. Aha. Narsa yetib qo'yam, yana sotib tushim dedi. Qatta yashasan ku? Mana mana shu turam. Mana sovg'a to'g'ri 1.5 minutda ko'chada yursiz, to'g'rimi? Mana u. Qolganlar shu tomon. Yo, bilmayman lekin. Men ko'rsam bo'ladimi pasportingizni hali? Mana kelib tezroq vakillar bor. Hozir maqsad safsi yuribsiz. Aha. Televizorda yarim yildan beri karantin qoidalari tushuntirilib, har bitta kanalda deydi titrda ketadi. Karantin qoidalariga amal qiling. Bo'ldi, mana. Bu tushuntiriladigan, ogohlantiradigan joy qolmagan. Na, to'g'ri, to'g'ri. Bu bilib bilaniki uchun. Mana bizaniki, o'kiz. Sizga kim shu narsani? Mana bizaniki. O'ynash mumkinmi? Shu yerda hududda jamoa joyda to'plan 4 kishi shu yerda o'tirish turadi. Buni ruxsat berganmi? Qanaqa izohlar berasiz mana shu holatda? Endi.
ای بیستان اولاس می؟ آها. کارانتین قیدازم بزن. کارانتین قیدازم بزن. Ular ya hozir prefekt inspektori ma'muriy chora ko'rish to'g'risida hujjatlar to'planmoqda. Uyda qoling demagan telekanal, karantin talabini havola etmagan radio, pandemiya davrini sharhlamagan gazeta, koronavirus infosini ko'rsatmagan ijtimoiy tarmoq qolmagan ayni paytda bunchalar beparvo bo'lmasak. Axir yovning ustidan muvaffaqiyat qozonish oson bo'lmayotganini hamma ko'rib, bilib turibdi-ku. Nahot umumiy kurashda bir-birimizga endi ham yordam bermasak. Tap qoldi ko'chami? Sağ ol, postpartum nosa to'g'ri chiqdi. Naqiy Hangi bu oralı masrafı? Ne oralı? Ha? Güzel akşam. Okey, kanatı fethun kanama sağ ol. Bu uzun an sağlık ilo ki. Akrep kedamız. Saat kare mi? Ne tür onu bir bu attı ben saat. Onu uçun. Şu haftalarda saat ondan ki kaç ediyor şu mümkün olmaz. Bir maksat otursuz bir adet. Ne kumas? Bu kumas boş kaçamaz mı? Rol. Ne mi ne o? Mülakat problemi. İki taş kedi. İyi, am toqdi bu yerda. Toqdi. Bu nima narsa? Qo'ying, qarta. Nima qo'yding? Kim o'ynayapti? Kim o'ynayapti? Qo'yib qo'yib, shatga qo'yib. Kim o'ynayapti? Mumkin emas bu narsa. Qarta, oddiy qarta-yu. Kim qarta o'ynayapti? Bu eski qartalar o'rni ichida. Kim qarta o'ynayapti? Kim o'ynamayotdi? O'zingiz keldingiz. Qani buni izata qiladi dot, fakt. Men oladi dot, izata qiladi dot. Nega e'tiroz yo'q? Tushundim. Karantinda vaqtlari ham bordi. Ha, tushundim. Olib ketyapmiz endi. Shularga bir necha bor ogohlantirilgan, karantin paytida kechikpayt. Ha, televizorlarda ham beriladi. Berilgan bo'lsa, tushundim. Okay, shunga amal qilish kerak. Ha, tushundim. Ehtiyotingizni qilinglar bu. O'zi harakatlanuvchi transport vositasi deya tarjima qilinadigan avtomobil tadrijiy bosqichlarni bosib o'tib, 21-asrga yetib kelguncha shakli shamoyili, ishlash mexanizmi, tezlashish darajasi, xavfsizlik qismi, qulaylik jihozlari takomillashdi. Bugungi kun avtosi insonning beminnat yordamchisi. Faqat uning xizmatini suiiste'mol qilmasak bo'lgani. Siz bilan avtopatrul dasturi bo'ldi. Kelgusi ko'rsatuvlarimizni ham o'tkazib yubormaysiz degan umidda endi siz bilan xayrlashamiz. Ungacha o'zingizni asrang va hamisha salomat bo'ling.